Assalomu alaykum. Amdoriyat va adliya bo'limi fuqarolardan onlayn tarzda kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Savol. Davlat organiga qilgan murojaatim yuzasidan javob xatini oldim. Javob xatini asoslovchi hujjatlar bilan tanishib chiqishni so'raganimda rad javobini berishdi. Aytingchi, hujjatlar bilan tanishishni asossiz rad etganlik uchun qanday javobgarlik choralari mavjud? Javob. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 44-moddasiga ko'ra fuqarolarga, ularning huquqlari va manfaatlariga daxldor bo'lgan hujjatlar, qarorlar va boshqa materiallar bilan tanishib chiqish imkoni berishni asossiz rad etganligi uchun mansabdor shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobaridan 2 barobarigacha, ya'ni 223 ming so'mdan 446 ming so'mgacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.